Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqlarim. Doktor Parini muxlislari, bugun Pari qizinglar sal stilini o'zgartirgan, boshqacharoq, chiroyli, stilni qiz bo'lgan. Ustidagidan hammaga razmer to'g'ri keladi. 48 dan kichikroq bo'lgan 56 larga bemalol razmer to'g'ri keladi. Materiali джинсовка, ipakli джинсовка ekan, boshqa aralashgan. Yozi bo'yi ham yuvib-yuvib kiysanglar bo'ladi. Расцветка si qaranglar, qizlar, светлый mana bunaqa джинсовка расцветка si bor. Bu ani tegi boyfriend bir ajoyib stilda qilingan. Так, keyin mana bunaqa темный джинсовка si bor. Bu men kiyganimdan. Buni yoniga qo'shimcha qilib, mana bu modellarimizni ham kirgizdik. Bu modellarimiz hammasi 450 ming, 500 mingdan sotilgan. Ularni materiali judayam mayin, yumshoqqina kiyadigan narsa. Maza qilib yuvib-yuvib yozi bo'yi ham kiysangiz bo'ladi. Eng главный si O'zbekiston emas, точно Xitoy, Xitoyni eng yaxshi brend firmalari bilan birga ishlangan. Sizlarga bemalol доставка xizmatlarimiz 24 soat ishlaydi. Nomerlar qoldirib ketaman. Agar qiziq bo'lsa, джинсовка kiyginglar kelsa, mana bu nomerlarga murojaat qilasizlar. Hammanglarni Duxtari Pari eng zo'ri bilan va eng qimmat bahosini narxini arzon qilib beradi. Narxi 249 ming so'm. Adashtirmanglar. Bitta кофточка ni o'zini hozir 300-350 mingga olamiz. Narxini sizlarga двойка si bilan 249 mingga beramiz. Duxtari Pari har doimgidek eng zo'ri va eng chiroylisi bilan har doim sizlarga xizmatda.